Osmon Mana shunaqa stol teshilib, beradi, endi Toshkent mayda. kul bo'ldi. Eh, hey, bunchalik qiynama meni, adashdimmi, ishonib. Yakka o'zi yuradi. Man tushirib olay. Toshkent o'rgangan zerk qola. O'zi yaxshimi, solachi? Men Charchama deymi? kim bo'ldim, kim bo'ldim? Buni qilmaydi. Tamog'ini jismimizmi qilib? Behruzjon, sen tushirib olasan, ha? Parchalasin chakmoq orzular. Ha, qo'shilgan. So'ngra tuzlar sepilsin yaralarga. Jigar bag'rim ezilsin elaklarday. Katra katra saralansin tuyg'ular. Suv, cho'l, suv. Ichkariga ham suv bersinlar. Qizlar, ichkariga ham suv beringlar. Salgani konfeti to'lasan. Konfet hech ham yemagan ekan. To'xtadi yimgirlar sokin kuchalar. Suv sepilgan qalbim beozor qushdek. Endi sen va menga taqdir begona. O'zingni tushiradi. 30 yil allalangan mehr yetimcha. Bo'ri o'zi bo'lsa, baraka topgin. Boboyday chiroyli yigit o'ladi. To'xtadi yimgirlar sokin kuchalar. Suv sepilgan qalbim beozor qushdek. Endi sen va menga taqdir begona. 30 yil allalangan mehr yetimcha. Qalaysizlar o'zi? Yaxshi. Kullab yubor ketay o'tmishlar. Zo'rg'an ekan, men yomon charchadim boy. Yuragimni keyin Ya, bular anavi kalla ko'chasini toza berib bizaga beryapti. Bugun tozalamayapmiz endi. Suvga solamiz, ko'zi ochilmaydi. Ko'ydirib olib. G'amdan tuhfa. Jon dodey, iztirob shuncha shirin. Bunga suyak ko'p tushgan, bu ishda yegan borganda. Boya tushirdim, yo'q edi boshqasi. Sog'ingan paytda tomosha qilib o'tiramiz. Faqat qo'rqitamiz, bu yerga boramiz, bu yerga boramiz deb. Keyin yaxshi ish qilib, hukumat bilan ko'rishib kelinglar, bilaman deb hammani aytib chiqamiz deymi? Loyqa suvlar tinib ketarlar. Hamma sirlarni aytmagan biz ish qilib. Maysa qabih qalb shabnamdan yuviladi qayg'u va g'amdan. Yo'q. Eh, hey, hayot keladi, o'taveradi. Sekin aylantir. Vaqti cho'p vaqti. Armon men senga pushaymon o'zing, yaxshi yomon so'zing sad bora endi. Jonlandi hayotim, tirildi hislar. Izimdan kuzatma, nokassan arvoh. Kulibsan ortimdan. Bobom bor, turman nachar. Hali shundaymi? Alloh rahmat qilsin. Oxiratlarni Hayot degan bo'lsin. sovg'a mendan. Necha yoshga edilar? Shuni bilib qo'y.